o'tgan darsda YouTube kanalda monetizatsiyani yoqqan edik. O'sha kanalimiz kechagi yoqilgan monetizatsiyamiz bir kunda qancha pul ishlagan va videolarga qanday qilib reklama joylashtirishni ko'rib o'tamiz. Qisqagina dars bo'ladi. Xo'sh, ketdik. O'sha monetizatsiya yoqqan kanalimizga kiramiz. Pastda bor ekan. Shu e'tibor beraymi? YouTube Studioga kirib olamiz. YouTube Studioga kirgandan keyin mana bu bo'limda tahlil degan joyi chiqadi. Taxminiy daromad $0.73. Endi o'zbek so'mida qancha bo'ladi bir kunda ishlagan pulimiz? Oldindan aytib o'taman, bu auditoriya O'zbekistonda ko'radigan hamda kattalar auditoriyasi bu kishini qo'shiqlarning muxlisi. Shuning uchun auditoriya keng emas va daromad kamroq bo'ladi. Lekin daromad bor. Keling, o'zbek so'mida qancha ishlaganini ko'rib o'tamiz. O'zbek so'mida saqlab qo'yaylik. Birozdan so'ng mana shu taxminiy daromad so'mda ko'rsatadi. Endi qaysi qo'shiqlarimiz qancha pul olib kelganini ham ko'rsatib o'taman. Xo'sh, bu hozir joylashtirgan qo'shig'imiz bunda reklama yoqilgan, lekin hali daromad endi hisoblanadi buni. Mana bittasi 1300 so'm, 15 so'm, 118 so'm. Bu yoq so'mda ko'rsatyapti mana 2200 necha so'm, 2 so'm, 1 so'm, 10 so'm, mana 1 so'm. Shortlarimizda ham bormi? Shortlarimizda mana bunda bor ekan 12 so'm. Demak, shorts tasmalarimizda ham YouTube reklama joylashtiradi. Va shortsda kamroq ekan, chunki shorts videolar hali ko'p qo'yilmagan, bu avvalgi videolar. Mana shu shaklda pullarni, taxminiy daromadlarni hisoblab beradi. 8000 so'm ishlayapmiz, даже 10 ming ham emas. Taxminiy daromad bu oy oxirida yana yangilanib, alohida summa bo'lib chiqadi. Tushunchani kim tushunsa, mana bu yerda aniq hisobot yozilgan. Ketdik. Endi videolarimizga qanday qilib reklamani qo'yamiz. O'zi avtomatik reklama ham qo'yadi yoki-da masalan sizda yirikroq video bo'lsa, masalan kimdadir kino yoki 30 minutlik, 1 soatlik shunaqa videolar bo'ladigan bo'lsa, kattaroq video qidiraman. Masalan bunda. E'tibor bering, mana bu joyda monetizatsiya belgisi chiqqan. Boshqa kanallarda mana bu belgi chiqmaydi. Endi ko'rsatay ham. YouTube Studio. Tarkibga kirsak, tahlilga kirsak ham tahlilda mana bu daromad bo'limi yo'q. Birinchisi. Endi tarkibga kiradigan bo'lsak, videolarga kirsak, qarang, ko'rishlar, izohlar bor. Monetizatsiya yoqilgan kanalda ko'rishlardan keyin taxminiy daromad bor. Xo'sh. Keyin mana yoniga borsak, qalamcha, tahlil, izohlar hamda video 3 ta nuqta bor. Endi bunda qalamcha, tahlil, izohlar va monetizatsiya degan joy va keyin 3 ta nuqta. Demak, mana monetizatsiya degan joyimiz bizga reklamalarni joylashtirishda yordam beradi. Mana bosadigan bo'lsak, keling ruscha qilaylik shuni. Mana qarang, yoqilgan, reklama yoqilgan. Ana buni bossak, pastda qo'limiz bilan reklama qo'yish uchun bo'lim ochiladi. O'zi mana shuncha reklama qo'yilgan ekan, oldin qo'ygan bo'lishi mumkin. Keraklisini qoldirib, masalan, mana boshda qo'ymagan ekan. Добавить boshda qo'ydik. Mana bunisini o'chirishimiz ham mumkin endi. Ikkinchisini o'chirib tashlaymiz. Bo'ladi. Va shuni продолжить, сохранить qilib qo'ysak, mana shu videomizni endi eshitib ko'ramiz. Qani boshda reklama qo'ydim. VPN yonganmi? VPNimiz yo'q ekan bunda. Hozir VPN bor. Birorta tushuntiraylik. Yo'q, bilan hozir ishladik. Boshqasi bilan kiramiz. Bunda bormi VPN? Bunda bor ekan. Amerika Qo'shma Shtatlari ekan, yaxshi. Endi aynan o'sha videoni boshida YouTube'da reklama qo'ydimmi yo'qmi, shuni tekshirib ko'ramiz. Kiramiz. Xo'sh, Jo'rabek Shirinovga kiramiz. Jo'rabek Shirinovda. Mana bu qo'shiqni hozir yukladik. Bizda videolarga kiramiz. Olib ko'rishlar soni ko'p emas. Mana qarang, shuni hisobidan auditoriyasi kamligi uchun
daromad kam. Shu qo'shiqqa qo'ydikmi endi? Ko'raylik qaysi qo'shiq edi. Ha, shu ekan. Mana e'tibor bering, reklama joyladi. O'zbekiston Base qo'ygan. 44. Mana buni bosib, yo'q, ana shu o'rinda mana buni bosib, foydalanuvchi reklamani o'tkazaveradida, keyin qo'shig'ini bemalol tinglayveradi. Mana shu shaklda hozir bizga daromad keldi. Qismangina. Buni qancha berdimni bilmaymiz. Qarang, bitta reklama ko'rgandan keyin foydalanuvchi bir necha minut pauza qiladi keyingi reklamaga. Mana buni boshida ham reklama chiqishi kerak edi, lekin sразу reklama chiqmadi. Qanchadir vaqtdan keyingina yana reklama beradi. Mana shu bugungi mavzuyimiz. E'tibor bering, monetizatsiya yongandan keyin mana bu yerda dollar belgisi chiqadi. Va mana bu taxminiy daromad joyi chiqadi. Monetizatsiya yonmasa, videolarda bu belgi chiqmaydi. Mana boshqa bitta kanaldan ko'rsatib beraman. Ushbu kanalda monetizatsiya yoqilmagan. YouTube Studio. YouTube Studiodan keyin mana monetizatsiya bo'limiga kirsak, mana monetizatsiyaga hali shartlar bajarilmagan, deyarli hech qaysi sharti bajarilmagan ekan. Xo'sh, endi tarkibga kirgan edik. Qarang, tahlil bo'limi bor, o'zgartirish, bu izohlar, bu YouTube bo'limi bor. Mana bu ko'rishlar sonining oldida mana ozgina qo'shimcha mana bu qo'shilgan va taxminiy daromad bor. Xo'sh, keling endi birorta videomizga reklamasini, sozlamalarini ko'ramiz. Masalan, mana shunda bunisiga ko'ramiz. Kattaroq video ekan. Dollar belgisini bosamiz. Mana bu joyda reklamani rejalashtirish, ya'ni 1 soat 16 minutlik videomizga reklamani avtomatik joylashtirish mumkin. Qo'lda ham joylashtirishimiz mumkin. Mana bu yerda qarasangiz, bunda qo'lda joylashtirilgan. Shu videoni kimdir to'liq ko'rib chiqsa, orasida 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 marta reklama joylashtirgan ekanman. Aslida qo'shiqda 16 marta reklama joylashtirish noto'g'ri. O'tkazaveradi foydalanuvchi. Prosta kimgadir ko'rsatish uchun nima qilganmiz? Shu bilan kamaytirib qo'yaylik. Aynan qo'shiq avjiga kelgan paytda reklama eshitish ham to'g'ri emas. Bosamiz. Bu yerda o'chirish osonroq. Bo'ladi, aslida mana shu reklama ham yetadi. Xo'sh, bu reklama qachon chiqadi? Siz mana buni qayerdadir reklama joylashmoqchi bo'lsangiz, buni belgilaysizda mana. Reklamani qo'yish. Saqlaymiz. Buni ham saqlash qilamiz. Mana shu videoyingizni ko'rganda kimgadir reklama chiqsa va o'sha reklamadan sizga taxminiy daromad keladi, pul yozadi. Xo'sh, endi hozir mana bu joyda men siz